Assalomu alaykum hamkasblar. Bu videoda reverse kontaktorlarni ulashni ko'ramiz. Mana bu yerda Tayor Chint kompaniyasidan reverse kontaktor. Biz yig'at degan bilan Tayor kontaktorni farqi Tayor reverse kontaktorlarda mexanistik blokirovka bo'ladi. Ya'ni ikkita kontaktorni birdaniga ishlashga qo'ymaydi. Bilamiz elektromotorlarni harakatlanish yo'nalishini o'zgartirish uchun xohlagan ikkita fazamizni joyini almashtiramizda boshqa tomonga aylanishni boshlaydi elektromotorlar. Reversda elektromotor ham o'ngga aylanishi kerak bo'ladi, ham chapga aylanishi kerak bo'ladi. O'shanda ikkita kontaktor qo'yiladi-da, bunisiga A B C kelayotgan bo'lsa, bunisiga B C A bo'lishi mumkin. Xohlagan ikkita fazamiz joyini almashtiramizda, ikki tomonga harakatlanaveradi elektromotorimiz. Mana shu paytda eng muhimi bizda fazalarni bir-biriga qisqa tutashtirmaslik, ya'ni ikkita kontaktor birdaniga ishlamaslik kerak. Bu uchun nima qilish kerak? Himoya qilish kerak. Birinchisi himoya elektrikki bo'ladi, ikkinchisi mexanik. Mana bu Tayor reversda mexanik himoya turibdi. Hozir ishlashini ko'ramiz. O'zimiz yig'moqchi bo'lsak, elektr tomondan himoya qo'yamiz. Aynan elektrik tomondan mexanik emas. Video oxirida aytib o'taman, ikkalasini sramit qilamiz o'zimiz yig'gan bilan buni. Keyin ko'ramiz. Xo'sh, revers kontaktor yig'ish uchun bizga nima kerak? Ikkita kontaktor kerak bo'ladi. Kontaktlari kamlik qilsa, dополнительный kontakt yana kerak bo'ladi qo'shimcha. Undan tashqari uchtalik yoki ikkitalik knopka kerak. Ikkitalik knopka qachon ishlatamiz? Samozahvat kerak bo'lmasa, ya'ni pusni bosamiz, motorimiz aylanibdi, qo'yveramiz, o'chadi, tamom, boshqa hech narsa kerak emas. Shunda ikkitalik bo'ladi. Endi stretkaliklari bor, endi bizda topishdal muammo, mana shunaqa knopka olamiz, iloji yo'q. Xo'sh, uchtalik qachon kerak? Pusni bosdik, motorimiz ishlayveradi, kelib to'xt stopni bosmasak o'chmasligi kerak. Mana shu holatda uchtalik knopka olamiz. Stop opshi bo'ladi-da, bular ikkita pusk, oldin orqa, farqi yo'q. Tepa pas, qanday qo'yilgan bo'lsa motor qaysi sharoitda. Xo'sh, mana bu yerda ulaganmiz avtomat tomon. Faza tikilyaptida. Birinchi pus knopkamizga, keyin ikkinchi pus knopkamizga permichka berilgan. O'rtada ana bu stop knopkasi ishlatilmayapti. Bu holatda bizga kerak emas, sababi bu samozahvat emas. Knopkani bosamiz, ishlaydi, qo'yaveramiz, o'chadi. Xo'sh. Mana buni ko'k kabelimiz birinchi kontaktorga kelyapti, oq kabelimiz ikkinchi kontaktorga kelyapti. Mana bu qizil kabellar 0 ga ko'k bilan qizil rangini joy almashish kerak edi. Endi kabel kaltalik qildi qizil, shuning uchun 0 ga urdim. Avtomatni yoqdik. Endi mana bu yerga e'tibor beramiz. Ko'rinadimi? Qay. Ko'rinadi. Sal qorong'u. Qay, ko'rinadi. Mana bu ikkita mexanik blokirovka. Ustunochay. Yo'q. Ishlatganda umuman ustun ochish mumkin emas. Nagruzka ulanganda, sababi qisqa tutashuv bo'ladi, ana bular yopishganda juda ham yomon oqibatlarga olib keladi. Shuning uchun krishkasi doim yopiladi. Tembo'li bu kontaktorimiz 185 TL, hazilakam to'k emas. Mana bu yerga e'tibor beramiz. Birinchisini bosdim. Birinchisi ishlayapti. Endi ikkinchisini pus bermoqchi bo'lamiz. Endi bilamiz, hamma adashadi. Odamzod ham shunday xayol bilan ataylabmi, boshqa narsami charchashi mumkin, adashib bosishi mumkin. Ana bu kontaktorimiz, mana bu kontakt qo'ymayapti. Qaysi birinchi borsa joyiga, o'shanisi ikkinchisini qo'ymaydi qaytib kelishga. Mana shu narsa mexanistik blokirovka. Bunisini bosamiz, bu kontaktorimiz ishlayapti. Bunisini bosamiz, ishlamaydi. Xo'sh, Tayor zavod tomonidan keltirilgan mexanik himoya mana shunday bo'ladi. Reverse kontaktorni yig'dim himoya orqali, ana endi ko'ramiz. Xo'sh, mana bu sxemani hammamiz ko'rganmiz. Ko'rmagan bo'lsak, Telegramda kanalimiz bor. O'sha yerda ana shu video kommentariyasiga bo'ladi shu rasmlar hammasi. Shu videoga oid o'zlaringizga yuklab olishingiz mumkin. Ko'rishimiz mumkin, 3 faza A, B, C faza kelyapti. Tak, nolana bu yerdan ko'rsatilgan. Endi manda ham, mana bu sxemada katushkalar 220, agar 380 bo'lsa, bitta B dami, C dami faza olinadi. Kontaktor yig'ishda ko'rsatganman, xo'sh, buni aytib o'tirmayman. Glavni avtomatimiz turibdi, elektromotorga rashot qilingan. Keyin bitta faza olingan avtomatga kelyapti. Mana bu avtomatimizga faza kelyapti, avtomatimiz turibdi, mandagi 2 amperlik.
Xo'sh, kontaktorlar kartochkasini necha amper tok tortishiga bog'liq. Endi 1 amperdan boshlanadi avtomatlar. Avtomat boshqaruv qurilmalari uchun undan keyin stop knopkasiga boribdi. Mana bu avtomatimizdan chiqib to'g'ri stop knopkamizga kelibdi. NC normal close normal yopiq kontagimizga kelibdi. Xo'sh, stop knopkamizdan chiqib to'rtta joyga boribdi faza. Birinchi pusk knopkamizga va birinchi kontaktor ochiq kontaktga va ikkinchi pusk knopkamizga va ikkinchi kontaktor ochiq kontaktga boribdi. Hozir mana shuni ko'ramiz endi. Ko'rishimiz mumkin, stopdan chiqqan ikkinchi knopkaga kelyapti, birinchi knopkaga kelyapti. Bundan chiqib ikkinchi knopkaga kelyapti. Keyin yana ikkinchi knopkadan ikkinchi kontaktdan ochiq kontaktga kelyapti-da. Bir hech narsa yo'q. Va birinchi knopkamizdan chiqib to'g'ri birinchi kontaktorimizni ochiq nimasiga kelyapti, kontaktga. Bir hech narsa yo'q. Xo'sh. Va yana kontaktorni birinchi kontaktorimizni ochiq kontaktdan chiqib, stop knopkadan chiqib bitta bo'lganda ikkinchi kontaktorimizni yopiq kontaktga boribdi. Bunda ham xuddi shunday. Ikkinchi kontaktorimiz, ikkinchi pusk bilan ikkinchi kontaktorimizda ham pustdan chiqib va kontaktorni ochiq kontaktdan chiqib bitta bo'lganda birinchi kontaktorimizni yopiq kontaktga boribdi. Buniki bitta bo'lib ikkinchi kontaktorni yopiq kontaktga kelibdi. Bunisi ikkalasi bitta bo'lib birinchi kontaktorni yopiq kontaktga kelibdi. Mana bu yerda mana ataylab ko'k va oq kabel qilganman. Adashib ketmasligimiz uchun videoda yaxshi ko'rinishi uchun hozir ko'rsataman. Yana bir narsa, mana bunda ulanishida ikkita kontaktorni sal farqi bor. Mana shu sxemani to'g'ri yig'ganimizda ulanish joyida ozgina farqi bor, o'zi ko'rsataman shuni. Xo'sh, mana bu yerda ikkinchi pusk knopkamizdan chiqib ikkinchi kontaktorimizda kelyaptida. Mana bu stop knopkadan kelgan kabel ikkinchi kontaktorga. Xo'sh, mana shundan ikkalasi bitta bo'lganda, xo'sh, ikkinchi qaysi edi? Mana ikkalasi bitta bo'libdi. Mana shu yerda ikkinchi kontaktordan chiqqan joyga bitta kabel bo'lib kelib birinchi kontaktorimizni yopiq kontaktga kelgan. Nesi? Xo'sh, birinchi knopkamizda esa kelgan to'g'ri ikkinchi kontaktorimizni yopiq kontaktga kelyapti. Birinchi kontaktorni ochiq kontaktdan chiqqan ham to'g'ri bunga kelyapti. Yopiq kontaktga. Bunga bu yerdan bitta bo'lib bunga kelyapti-da, bunga bu shuni o'ziga bitta bo'lgan. Mana shunday ulasak ham bo'ladi, farq yo'q. Sxemamiz o'sha sxema qolyapti. Xo'sh, keyin ko'rishimiz mumkin. Ikkalasida ham yopiq kontaktdan chiqib to'g'ri kartochkaga boribdi, kontaktor kartochkasiga. Mana bu yerda birinchi kontaktorimizdan kabellar kelib, ikkinchi kontaktorni yopiq kontaktdan to'g'ri o'tib, kontaktor kartochkasiga boribdi. Bunda ham xuddi shunday, ikkinchi kontaktor kabellar to'g'ri kelib, birinchi kontaktorni yopiq kontaktdan to'g'ri kelib, kontaktor kartochkasiga kelibdi. Bunda sal boshqa xil, bunga bu yerdan kelibdi-da, bu kontaktorga, bunisiga bu yerdan kelibdi. Sababi kontaktorni ulash haqida video o'tganimda aytgan edim. Uchta kontakt bo'ladi. Bitta A1, ikkita A2. Ulashga oson bo'lishi uchun. Bunda ham ikkalasida mana shu sxemamiz qolibdi-da, faqat ulangan joyiga farq qilibdi. Bunda masalan manga qulay bu yerdan uladi, bunisiga manga qulay u yerdan uladi. Farqi yo'q, o'sha sxema o'sha narsa qolibdi. Qulaylik uchun mana shu kontakt ikkita bo'lgan. Xo'sh, ana endi yoqib ishlatamiz. Birinchi kontaktorimizni yoqdik. Qarayapmiz, ishlayapti. Endi ikkinchisini pusib beramiz. Bosamiz ishlamaydi. Sababi mana bundan ikkitasi bitta bo'lib kelgan edi-da kabeli. Mana buni yopiq kontakt orqali kelgan edi. Hozir ana endi kontaktorimiz ishlayapti. Buni yopiq kontakti ochiq bo'ldi. Shu uchun tok o'tmaydi. O'chiramiz. Buni yoqamiz. Buni pusib beramiz. Bunda ham xuddi shu holat.
ikkalasini birdaniga yoqishni iloji yo'q. Mana shundan elektrikni himoya qilyapmiz. Sxemamizni yig'dik, hammasi zo'r sakkoni bizga yoqdi, himoyasini tekshirdik, lekin knopkalar joyi almashgan. Masalan, buni bosganimizda bu kontaktorimiz ishlashi kerak, buni bosganimizda bu kontaktorimiz ishlashi kerak. O'shanda nima qilamiz? Ana bu ikkita stopdan chiqayotgan kabelni joyini almashtiramiz, tamom. Mana bu birinchi pus knopkamizdan chiqqan kabelni oldim. Mana bu ikkinchi pus knopkadan kelayotgan kabelni oldimda, joyini shunchaga almashtiraman. Buni bunga qo'yaman. Qotiramiz. Yo'q, avtomatni yoqdim. Endi birinchi knopkani bosaman, puskni. İkinci kontaktörümüz yonuptu. İkinci knopkanı bozganımda birinci kontaktörümüz yonuptu. İşle yoktu. Manaş tarzda schemanı yığamız. Hiç kanaka kıyınca yok. Görgenimizdik, hiç kanaka kıyınca yok. Reves kontaktörünün himoya orkalı ulaştı. Fakat bizde ikide açık kontak ve bitti yopuk kontak gerek buladı. Agar bizde samazahat gerek bulmasa agar bitti açık ve bitti yopuk buladı. Ana bu bitti açık pus knopkaniki, bitta ochiq kontaktorning o'ziniki samozahvat uchun va uchinchi yopiq kontakt himoya uchun ikkinchi kontaktorniki. Bunda ham xuddi shunday. E'tibor berganlaringizdek, mana bu yerda qo'shimcha kontakt qo'yganman. Bu kontaktorimizda esa qo'shimcha kontakt shart emas, sababi bitta ochiq va bitta yopiq bor va bitta ochiq pus knopkani o'zida buni qo'yganimni sababi dopolnitelni kontaktni sizlarga tushunarli bo'lishi uchun kabel joyi agar hammasi bir joydan kirib chiqsa sal tushunarsiz bo'lishi mumkin. Shu uchun shunday qo'shimcha kontakt qo'ydim. Agar sizga kontaktlar kamlik qilsa yo kontaktorda bo'lmasa, mana shunaqa qo'shimcha kontakt qo'yamiz. Aytishlaringiz mumkin, masalan, mana shunaqa sxemani yig'masdan tayyor reverse kontakt qo'ysak bo'lmaydimi? Bo'ladi. Birinchidan bizga kerakli amperni topish qiyin. Masalan, reverse kontaktlar. Ikkinchidan qimmat turadi. Uchinchidan aytishlaringiz mumkin, masalan, mexanizm, orasidagi mexanizmni o'zini olsak agar ikkita kontaktorni bir-biriga ulab yig'sak bo'ladi. To'g'ri, bo'ladi, lekin hozirgi sharoitda O'zbekistondan bunaqa qo'shimcha kontaktlar topish juda muammo. Lutchi mana shunday elektrik tomonidan himoya qilganimiz. Bunday himoya qilishning yaxshi tomoni kontaktlarning farqi yo'q. Boshqa korxona ishlab chiqarilganmi yoki bittasi 50, bittasi 63mi, umuman farqi yo'q. Himoya bir xil ishlayveradi. Masalan, SSR modelmi, yangi kontaktlarmi, umuman farqi yo'q. Mana shu tartibda sxemada ulaymizda himoyamiz ishlaydi. Va yana bir narsa, masalan, aytishlaringiz mumkin, reverse kontaktor topilmadi. Biz olgan kontaktorda qo'shimcha kontakt yo'q, singan bo'lishi mumkin yoki qo'shimcha kontakt qo'yib bo'lmaydi. Masalan, ko'pchilik SSR modelini ham ishlatadi. Kontaktlarni reverse ulash zarur. O'shanda nima qilsak bo'ladi? Masalan, qo'shimcha kontakt qo'yishni iloji yo'q, kontaktni o'zi ham yo'q. Shunda bizga yordamga mana bunaqa knopka keladi. Knopkalar haqida ma'lumot berganimda aytganman. Mana bunda bitta knopkasida ikkita kontakt bor, bitta ochiq, bitta yopiq. Mana shunday har biriga uchta knopkada 6 kontakt, 3 ochiq, 3 yopiq. Mana shu qilgan sxemamizni kontaktorda emas, mana shu knopkani o'zida ham qilsak bo'ladi. Bu narsani knopkada hozir ko'rsatib o'tirmaymanda, buni o'zlaringiz mashq qilishlaringiz mumkin. Qog'ozda sxemasini chizib, undan tashqari tayyor sxemasi Telegram kanalda bor. Agar shunchalik tushunmasalaringiz, Telegram kanal va guruhimiz bor. O'sha yerda kirib, savollaringizni berishlaringiz mumkin yoki sxemasini ko'rishlaringiz mumkin. Tushunmasalaringiz agar. Xo'sh, aytishlaringiz mumkin, mana bunaqa qiyin sxemani yig'ib nima kerak, mana bunaqa ikki tomonlama periklchatel qo'ysak bo'ladi-ku deb. To'g'ri, qo'ysa bo'ladi, lekin har doim bu periklchatelni ishlatib bo'lmaydi va faqat bunga ishonib ham bo'lmaydi. Mana bunaqa mexanik yoki elektrik himoya obязательно bo'lish kerak reverse kontaktorlarga. Aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Bizdan uzoqlashmang, hamma qiziq kontentlar hammasi oldinda bo'ladi.